Yangi o'quv yilidan mamlakatimiz maktablaridagi 3-chi, 6-chi, 7-chi hamda 10-chi sinflarning barcha darsliklari yangilanishi belgilangan edi. Mazkur darsliklarni qayta yaratish maqsadida ajratilgan 605 milliard so'm mablag' 422 nomda o'quv adabiyotini tayyorlashga safarbar qilinadi. Shahrimiz maktablaridagi 3-chi, 6-chi va 7-chi sinf o'quvchilari ayni kunlarda to'liq shaklda yangi kitoblar bilan ta'lim jarayonlarini olib bormoqda. Bugungi yangi chiqqan tahrirdagi ona tili darsligimiz sizga yoqayaptimi? Ha. Sizga bu ona tili darsligimiz nimasi bilan yoqayapti? Menga bu yangi chiqarilgan kitobdagi qiziqarli ma'lumotlar va zamonaviy texnologiya asosida yaratilgan rasmlar yoqdi. Shuningdek, o'zbek tilida ta'lim oluvchi sinflar uchun 2-chi sinfdan boshlab darsliklar to'liq yangilangan. Bu boradagi jarayonlar bilan tanishish maqsadida ijodiy jamoamiz 14-chi sonli umum ta'lim maktabida bo'ldi. Xorijiy til sifatida o'rgatilayotgan rus tili darslari 7-chi sinf o'quvchilari uchun noan'anaviy usulda aynan o'quvchilar tomonidan olib borilmoqda. Здравствуйте, ребятушки и уважаемые взрослые. Сегодня вы в гостях у сказки. Не зелёная лягушка, не весёлая квакушка. Так давай вместе жить, будем с тобой дружить. Bugun biz 7 sınıf o'quvchilari ertaklar olamiga sayohat mavzusida ertak o'tkazdik. Bu kichkina sinf o'quvchilariga mening fikrimcha yoqdi deb o'ylayman. Ayni sahna ko'rinishlari orqali bo'lib o'tdi. Ertak tilida qilib o'tkazganimiz kichkina sinf o'quvchilariga ham tushunarli bo'ldi va bu tilning rivojlanishiga juda katta hissa qo'shdi. Ta'kidlash kerakki, yangilangan darsliklar avvalgilariga nisbatan topshiriqlarning yengil tartibda berilishi bilan ahamiyatlidir. Bu haqda ona tili va adabiyot ustozi Sabohat Mirzavaliyeva shunday keltiradi. Hozirgi yangi darsliklar juda qulay. Chunki o'quvchini qiziqtiradigan turli rang-barang rasmlar bilan ishlanganligi, matnlarni keng miqyosda berilganligi va matn asosida topshiriq va savollar bilan ishlanganligi bizga juda qulaylik tug'dirmoqda. Ayniqsa, ba'zi matnlar audio matn orqali berilganligi o'qituvchilarga hamda o'quvchilarga qiziqarli, darsni faol, termazmun o'tishiga yordam bermoqda. Oldingi darslikda ko'proq qoidalar asosida mashqlar berilgan edi. Bu yangi tahrirdagi ona tili darslarda esa ko'proq matn ustida ishlashga berilgan. Qoidalar yangi tahrirda ham berilgan, faqat qisqa holda. Oldingi eski darslikda esa qoidalarga keng urg'u berilgan, yodlashi shart bo'lgan va mashqlar ham xuddi qoidaga asosda edi. Hattoki ba'zida darsni bajarmagan o'quvchilar ham qoidalarni yod olishga, topshiriqlarni bajarishga, grammatik topshiriqlarni bajarishga qiynalishardi. Hozir yangi darslikda esa og'zaki matn ustida ishlash bo'lgani uchun o'quvchilar bemalol faol ishtirok etishmoqda. Mazkur jarayonlarda shahrimizning 15-chi sonli umum ta'lim maktabi ham faollardan. Xususan ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi 20dan ziyod ilmiy maqolalar, 10dan ortiq metodik qo'llanmalar muallifi Go'zal Matmuratovaning keltirishicha, yangi darsliklar muloqot qilish, tanqidiy fikrlash, izlanish va muammolarni hal etish ko'nikmalarini rivojlantirishga qaratilgan. Darslik mavzusi yuzasidan 6-chi sinf o'quvchilari OKMK TV telekanalida bo'lishdi. Ijodkor va mutaxassislar esa teleboshlovchilik va kompyuter grafikasi borasidagi bilimlarini ulashgan bo'lsa, o'quvchilar o'zlarini mazkur yo'nalishlarda sinab ko'rishdi. Ular she'r o'qishdi ko'proq. Qanotida kumush diyori, bir o'lka bor dunyoda, biroq bitilmagan dostondir bori. Yaratmoqda 5 ta tashabbus. Ilmning olovidan chakkamga gullar taqqan maktab atalmish bog'da. Ilmning olovidan chakkamga gullar taqqan. Siz aziz muallim, birinchi muallimim. Chakkamdagi gullardan men ham bog'lar yaratay. Anjumanlar bog'ida ustozlarni yaratay. Yo'l ko'rsatgan muallim, birinchi muallimim.
Jamiyat hayotini o'zgartirishga qaratilgan har qanday islohot avvalo ta'lim tizimidan boshlanadi. Bu borada esa aniqlik, interaktiv usullar, tushunarlilik kabi omillarni ta'lim jarayonlariga tatbiq etish samaraliroqdir. Zero, innovatsion va kreativ fikrlaydigan zamonaviy kadrlar davlat yuksalishidagi asosiy kuchdir. Okay.